এসি নাচ বেরি। Kani kettik. Hayır gel. Soğuçulik ki kiyotelle gelin. Hazır leşef silahımı. Yok. Haydi. Sikir o haydi. Bekar ya sözlerim inkar kılmagin. Yolingden kalmagin dema dema. Hep barba emasan bir vaktan al. Ko'ra yuragingdan so'ra dilaman o'zingcha tan olging kelmas lekin eslab qolgin bari bekar saxta nigohlaring menga hech o'tmas bari bir menga bo'lasan ya adima dima dima yoma yana yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan ku inkor etma dima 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 yoma yana yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan ku inkor etma nimasi yoqmadi zerikib ketdim savol bersam boshqasi bor aniq yoqadi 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 kechalari hayollarga berilma shartda raqamim derholim so'ra o'zingcha bir donaman deb kerilma atrofingga yaxshilab bir qara bilaman o'zingcha tan olgin kelmas lekin eslab qolgin bari bekar soxta nigohlaring menga hech o'tmas bari bir menga bo'lasan ya dima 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 yona yona yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan ku inkor etma dima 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 yona yona yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan ku inkor etma kimlatib bormoqchimidi to'g'ri bo'pti bo'lmasam uyga ketdik sovchilar kelibdi kimga kelibdi senga da menga bo'larmidi uyga haydang menga qara choynakni menga ber sen ko'chaga chiq kuyov bola kelibdi ammo bor kuyov bola qayerda ekan Yaxshimisiz?